Özü yelənində bilin o da özü bu paqqa sığmazdı. Oldu deyən su köpəkən ha? Su köpəkən. Üstüne qoyuluyən zor ekən. Hələ nəri tamamıyam, hələ anca durup ikən seyirik o. Anca görünüyət bu tamamıyam. Götüsülər. Su da köpədə olaman. Doğulası sıfatı yaxsıda olaman deyirlər yok adı gön. Götüsülər sigir zor ekən canım. Bu neştəli paqqa bu? Tək attayı mı? Neştəli bu sigir var. Neştəli paqqa. 15 tane yiyor be. 15 tane sigir. 15 tane yiyor. 15 tane Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla shopingida biz sotiladigan shved paroda sigirlarimiz bor. Shved ishqozlar Qirg'izistondan kelgan ikkita. Biri malla, biri zo'r uch bosh, keyin bitta qora sigir. Shularni ahvolini aniq qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Bu videoni ham oxirigacha kuzatib boringlar, video yoqsa like bosib, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani boshlashni so'raymiz. Bugun hafta kuniga, yakshanba sanamiz 11 avgust 2024 yil, manzil Farg'ona viloyati Quva tuman, Quvan deyarli sentrida. 90'lik 779 79 97 33'lik 799 79 97 ge telefon kurulasılar. Tepedeki numarayı telefon kısaylanam. Telegram WhatsApp yansınlarım da oğlası cevap verildi. Doğum süt köpçeyi olaman diyor ki yaşlıca olaman da gelirler ki 3 başlılardan buladı. Arslan kulüp verildi. Assalamu alaikum. Ahmet Ege Rahman'dan ki yaşımız saki. Çarçama yapsınlar. Sağ olun saki. İşle yaşı mı? Rahmetullah. Mollarda ama başacılar iken ha kişiler iken. Sağ olun geldik. Güzeller iken. Baş... Sağ biçim, mazak ilişsin. Doğru. Üç başlı digerler ki anıgı yan var ha? Anıgı, anıgı, tör aylı. Üç başlı, anıgı da. Bunu tör aylı. Aha. Bunlar yani yenge. Bunlar yenge. Bunlar. Başlı ordu yiyorsam ha? Başlı ordu. Doğru. Ahir gece kuzatı borasılar. Sigillerde, yürütüşlerini, sağlışlarını, malumatlar, hami yon anıgı ile beri butağımız. Talı orasılar. Doğru nege vadeyi boylayıp, aytilatken nahla içi de boyladı. Doğru. Kelişilse Özbekistan boyları ilacı var. Cunat var işte. Birinci bolu şu özümüzü mesne sigirden boşladık. Yangi tukkan bolası. Bolası lekin zor verdi bolanı. Bolanı doğrusu itibar yani versin ayak kolu bakı var. Kendi getirip de bolasını. Bo, neç günlük oldu ki? Tör günlük. Doğalası oğuzlardan acırıp sütü gekirgen tör günlük boyan. Bolası lekin yaşı yine verip boyuptu. Bolası zor verdi. Boyu inasını ki bir gün beş tatır oğlu çıkardı. Lekin bu akeyem, mol etiyem yaşı yine dadılarken. Bu baki zor ekan ama oğlan. 15 litre süt dedi. Bu da özü de hacı kendimizin malı. 10 litre yağlı olsa koyan balı yemin mazak kısın. Bonus olsun aşağı. 15 litre. 12 litre de kıynelmeye dedi. Doğru sen. Ama oğlan baki zor eden de gelir ki baki zor. Yeteyen zor. Polada tuğup, ozunu polada çıkar. Ama oğlan kanın. Bolanın ilgin dadıl bir. Bolası zor ekan. Bolası yaxshidan olaman deganlarga bolasini yaxshilab baxtlan ko'chat kuchlini ovoz bo'ladi ekan. Enasi ham o'zi kuchli mol ekan. Yelinlariga e'tibor bersang, tutilarini o'rlari keng-keng, sifatli. Bu nechinchi bolasi yonida? 3-chi bolasi. Shuni ko'rib ko'ramiz, ha? Shuni ko'rib ko'raylik. Ana bo'laversin. Yonidagi 3-chi bolasi, tishi 8 kura, katta-katta ekan. Zo'r ekan, tishi yosh ekan, moli zo'r ekan. 3-chi bolasi. Rasa ochilgan payt ekan. Tishi to'g'risi, o'ta ham nima desa bo'ladi, rasa hali ochilgan, rostdan ham 3-chi bolasi bo'lsa kerak, moli sifati zo'r, ko'rinishi zo'r. Bolasini ovoz. Puli necha pul? Ahmad aka yaqinroq qilib ayting, arzonroq qilib. Yaqinroq qilib aytavering, kelishtirib iloji bor. 19,5 desa bo'lsa. 19,5. 20, 21 desa arziydi. 18,5 desak bo'ladimi? 19. Bo'lmadimi? 19 deyilir. 19. Kamini kelişler de. Dastavkası bizden kamiyen bu. Vadi boylab her bittası da. Her bittası dastavkası. Bora. Her bittası da bu. Özbekistan boylab kelişilgen. Eğer de ilacı bora Özbekistan boylab olaman da gelirler ki. Kelişlere bilerzi 5 kez can dolladı. Vadi boylab şu 19 milyon son de içi de dastavkası var. Molla leken bakine köprüsüyle sağlamayan bir ağımız az yine bu sen yok ki kür ağımız. Yürüştürüşleri dadırlı gidadırlı. Boğazı gidi yakışı bakılken eken mol yaltırıp tonunu götürsünler. Eşi ili gidi. Dokulası sütte yakışı bir adı yok bu gücana var. Baki zor eden de geldi. Hakiki baki zor. Alokat çıkarsla yürüyüşler hem görünüşler hem cayda. 90'lik 779 79 97 33'lik 799 79 97 telefon kullanırsla. Arzon kılıp belirledi. Tepede yeni umurlarda telegramlarım var. WhatsApp telegram var. Navbat endi malla shved ishqovozlariga. Bu ham Qirg'izistondan kelgan. Bolasi ham, inasi ham chiroqligidan. Bo'yi menimcha endi adili shu bo'lsa kerak. Bo'yi 1.30 bilan 1.35 atrof chiqadigan. Umol turishi ham boshqacha ekan jonivorni. Turuvi ham zo'ridan. Bolasi yangi bu nima? Yangi kindiklari ham turibdi. Kindiklar turib shekilli hali. Shu bir haftalar turibdi. Bolasi xunajin ekan. Bolasi xunajin. Qirg'izistondan. Bolasi xunajin bo'lgani ham ma'qul. Sut ko'pmi?
Nechta? 12 litrga olaversan hozir. Mana ikkita sutga. Bolasi 10 litrga olsin. 10 taga. 10 litr 10. Bolasi ko'proq bo'ladi. Ikkinchi bolasi. Yonda ikkinchi bolasi? Ikkinchi bolasi. Bo'yi ham yaxshigina 1.35 ta atrofi chiqadigan bo'yi bor ekan va savlatli mol. Bu bo'g'ozlikda ekan shekilli. Bolasi chunki sirg'asi yo'qda bolasini. Asha. Bo'g'ozlikda kelgan. Anchadan beri bog'lasa kelib, mana sinalib ko'rilganligi, O'zbekistonning sharoitiga ko'nik bo'lgan. Mol yo'g'onligi, mol yo'g'onligi, yo'g'on. Beg'amligi ham jonivor. Bular beg'am bo'ladi. Mol sifati zo'r ekan lekin. Unakda sut beryapti-yu 10 taga berilaveradi. Ha, bir mahalgi idishi. Bir mahalgi idishi bilan ko'ryapsizlar. Qanday qo'shvorligi endi bu turgan narsa. Bolasi ham chiroyli bergan, xunajin. Bolasi enasi, ikkinchi bolasi. Suti 10 litr. Xudo xolasa molni ko'rinishi chiroyliroq. Manlashib yetish qog'ozlarga yoqadigan sifatligidan olaman deganlarga ko'rkam. Ichini ko'rib qo'yamizmi? Qop ketib qopdi. Mana shuni ko'rib ko'raylik, mana 6 kishi. 8-inchisi yoribdi. Yoribdi, hali chiqib ketgan yo'q. 8 kurak bo'lgan yo'q, 6 kurak bo'lib yorgan 8-inchilari. Mana bunda ko'ringda, bo'm-bo'sh. Xohlasa bo'shligi bo'sh. Modul lekin savlatli haligi, istarali mol ekan, mol ko'rkam ekan. Xudo xolasa, odam rahmat aytadi Zohirjon sizga ham. Xudo xolasa, puli nech pul bunisi naki? Yaqinroq qilib ayting. Puliga 20 million berishsa, 20 million, 22 kelsa ham arziydi-yu. 20 millionga oldingina foyda qilamiz. 19 desak bo'laveradimi? Yo'q, yo'q. Bo'lmaydi, 19 ham deymiz buni. 19 million yaxshi. 22 million, 23 million desam ham arziydi. Bo'laveradi, kamini kelishlarda. Kamini kelishamiz, dastakasini qilib beramiz. 20 million so'm kam bor. Aloqaga chiqasizlar, yoshi 6 kurak bo'lib 8-inchilar yorgan, bolasini ham dadil bergan ekan, bu ham chiroyliq bolasi ham. O'zini ham 20 millionni kamiga bermayapti. Mana shuni o'ylayapti. Bolasi yonidagi naq mana ko'rib turibsizlar, Qirg'izistonni toza shvetlardan olaman deganlarga kuchlik edi ekan. Bolasi ham polvon, enasi ham polvon. Jonob bo'ydor lekin. Bo'yini zo'r shu ekan. Telefon qilib olasizlar, arzon qilib beringlar shu nomlarga. Yo'g'on ekan qatta. Tepadagi nomer, xolasi Telegram, WhatsApp yozsanglar ham, telefon qilsangiz ham javob beringlar. Pastdagi zayn to'ppasi, pastdagi telefon qilib olasizlar. Navbat endi 3 boshli shixvozlarga, 3 boshlik. 4 oylik desa buni? 4 oylik. 4 oylik aniq. 4 oylik aniq. Bu soyni tekshirib olaveradi. Uzoqpatda tekshirilgan? Ha. Videosi yo'qmi? Yo'q. O'ylanganlar tekshirib olaveradi. Tekshirib olaveradi. Xolasa uyiga borib, xolasa mashinada kelib. Xolagan odamni sol uchun tekshirib olsa bo'laveradi, lekin bolasi ham zo'ridan deganlarga. Bolasi zo'ridan, enasi ham kuchli. Bu ham hozirgindan qolishmaydi ekan. Bu narada chuqurda turgan ekan narada. Bu kishida ekan. Bu ham 1.30 bilan 1.35 atrof chiqadigan. Yo'g'on. Turgan yorilib ketdi. Yo'g'onligi pastda ekan. Pastda ekan. Molni sifati zo'ridan deganlar, bu ham ko'rkam. Bolasi lekin ancha dadil bo'lib qolgan. To'roqli bo'g'oz. Suti ham bor hozir. Suti qancha beryapti? 5-6 litrga olishyapti. 5-6 litrga? Qancha nima bolasi ayla? Ol, to'rting mana. 5-6 litr sut bolasi novvosidan deganlar, bolasi novvos. Enasini bo'yi buniki ham 1.30 bilan 1.35 atrof chiqadigan. Yo'g'onligi yo'g'on, bolasi lekin zo'r ekan jonivorni. Bolasi kuchligidan deganlarga, bolasi ham bor bir. Xo'sh, 7 oylik atrofida novvos bo'lsa kerak, bo'yi 1.5 bilan 1.5dan oshib chiqishi ham mumkin. Bo'y baland. 5 oylik. Ashnaqa, ha? Baqvat ekan. Bu nechinchi bolasi? Shuni ko'ramiz. Shuni ko'ramiz. Ammo mol kuchli ekan. Ammo o'ta kuchli. Kuchligidan deganlarga. Kuchligidan. Mana. Tek. Bo'ldi, ko'rin. Ko'rinchilik. 4-chi bolasi. 4-chi bo'lsa kerak. 4-chi bo'lsa. Sizga yolg'onchi bo'lib qolmaydi. 4-chi bo'lsa kerak. Yo'ndi bolasi 4-chisi, to'roqli bo'g'oz. Suti ham mana 5-6 suti bor. Bolasi ham zo'r, enasi ham zo'rdan olaman deganlarga. Bolasi karobkalar ekan jonovor. Bolasini rosmona hali oppochmas 1000 dollarga tegizmasa kerak emas. Xolasi yaxshi pul yolladi. Mol kuchli lekin bolasi. Bolasi ham kuchli narsa ham. Puli nechta puli bu? 3 boshli edi. Puliga endi beraveradi. Yaqinroq qilib ayting. 25 million berishimiz. 25 million. 24 desak bo'laveradi. Nizo arzon bo'lib ketmaydimi? Ha, bo'laversin. Qoplaveradi. Yangi olganman-ku. 24 deyapsizmi? Chiroq olmaymizmi? Yo'q, chiroq. Qoplaveradi. 24 million. Kamini kelishlarda. Kamini ham kelishamiz, dastavkasini ham. Qabilladi. 24 million so'm kam bor. Arzon sotaveramiz. Shunaqa yo'lida qilib, ha? Yo'lida. Yo'lida beriladi. Mana 3 boshligi aniq, to'roqli bo'g'oz. Xolasa, yondek bolasi dadilidan deganlarga haqiqatda o'ta ham zo'r, dadil. Enasi ham yo'g'onligi yo'g'on bo'lgan ekan. Kamini kelishlarda xolasa. Eng qizig'i aniq, kishisi kuchlik olaman deganlarga yo'qadigan, yana bola shvet olaman deganlar, chiroyli shvet ekan jonivor. Bu hozirjon 5-6 litr suti deganim endi tushdi-mi? Yaqinda charchag'i bor-a? Charchag'i endi tushga kiryapti. O'shunchalik 8 litr, 10 litr desang yolg'onchi bo'lib qoladi. Keyin bular emib yurgan. Emib yurgan sutga hali ishlashdi, endi o'rgan. Endi o'rganyapti. Qo'lga yurgan misol uchun hali sog'ishdi, asosiy sog'ish boshlangan. Yuvoshliklari zo'r. Endi sut berishni o'rgan. Babats
sog'ilmagan sigirdagicha kamroq bo'ladi, to'g'rimi? Shuni hisob. Ishlab yuraverganda. Shuni hisobi ham bor haqiqat. Telefon qilaversa endi yuz turishlarini, ko'rinishlar. Sog'ligi, yeb ichishi, yuvoshligi, sog'imlar tutanlari yumshoqligi, bo'g'ozligiga javob. Javob-a? Aloqa sizlarga arzon qilib beriladi. 90lik 779 97 79 97 33lik 799 79 97. Aloqa chiqarsizlar endi, sog'lishlarini ko'ramiz. Xohlasa navbat endi sog'lishlarini ko'rsatamiz, idirib. Savol beramiz-a? Ha, endi savol ko'rsatib beramiz. Lekin buni ham bo'ladi, uni undan qanday ovoz kuchliroq bo'ladi. Nima ekan oyoq qo'l? Mana shunaqa baquvat ekan, oyoq qo'l etib olsin, baquvatgina. Zo'r berdi bolani. Mol o'zi ham hali yapalaq, polmon bo'lar ekan. Xohlasa navbat sog'ishga. Napollarni ko'rib qo'ysak-a? Napollar yaxshi ekan. Zo'r ekan. Napollarini ko'ryapsizlar, xohlasa napollari zo'r. To'lasini ko'rib turamizmi? Sog'lom. Hammasi sog'amizmi? Sog'ladimi? Hamma sog'ramizmi? Sog'ladimi? To'lasidan chiqishlarini ko'rib turibsizlar. To'lalar tutagi ham bir xilligi, ravonligi zo'r. Uzoqdan ko'rish yetib olsangiz, uzoqdan ko'rish ham chiroqli. Yuvoshligi, turishlari hamma yo'q joyda ekan, jonivor ko'rsatmasin. Telefon qilaverasizlar. Endi sutlarini hammasini sog'ib beramiz. Uchala sigirda ham sutlarni hammasini sog'ib beramiz. O'rtada uzib turib, sog' bo'ladi deganda yana ko'rsatamiz. Aloqa sizlarga. Sog' sog'sa kerak emasinlar. Ko'p-a, jonivorda. Siz ekan, aldaydigan inson bas-da. Tanishda olingan-a? Tanishda olingan. Xudolasa hozir sog'layotgan aytildi. Sal kamroq qilib, xudolasa sizlarga berilyapti. Shuni 12 litr dedi, 15 litr ekan o'zi. 12 litrga beroning hech kim xijolat qilmaydi dedi. Man 10 litr deganimni sabab bolasi yaxshi-ku. Bolasiga ko'proq qo'yib berish kerak. Bolaga qo'yib bersa arzidigan. Sog' qolgan qo'yib bersin bolaga. Bolasi bor ekan lekin. Hozir uzib turamiz endi, sog' bo'ladi deganini ko'rsatamiz. Mollar lekin yuvoshligi zo'r ekan. U birinchi sigirimizni, birinchi paqirini bo'shatib yana ikkinchi paqirga ham sog'amiz ekan. Ko'p do'stlar, napollari ash bir xildi va suti ko'pligi ham zo'r ekan jonivorni. O'zi yelinda bilinadi o'zi bu paqirga sig'masligi. Oldi lekin suti ko'p ekan. Suti ko'p ekan. Suti ham qo'yilgan ham zo'r ekan. Hali nari tomoni ham hali ancha turib ketgan sigir-ku. Ancha ko'rinyapti bu tomonidan. Ko'p do'stlar, suti ko'pidan olaman. Xohlasa sifati yaxshi olaman deganlar yo'qadigan. Ko'p do'stlar, sigir zo'r ekan jonivor. Mana o'zingiz turamiz. Xohlasa mana bu birinchi sigirimiz sog' bo'ldik. Ikkinchi paqirga mana ozgina bo'lsa ham soldik, lekin suti yaxshi ekan jonivorda. Katta paqirni topdik. To'kib qo'yamiz. Bu nechtali paqir bu? O'ta katta yo'q. 20tali bo'lsa kerak. 20tali paqir. 15tali yo'q, ey. 15tali. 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 To'lmadi, 20tali berdi-ku. Ha. 15tali. Paqirda salkin. Shirasi zo'r ekan lekin. Shirasi, shirali ekan. Aloqa chiqarasizlar, mana birinchi sutor sigirimiz sog' bo'ldik. Navbat endi mallaga. Navbat endi mallaga. Mallani sog'ish, idirishini ko'rsatamiz, keyin sog'ib beramiz xohlasa buni ham. Xohlasa yangi, bo'ylari ikkalasi par ekan, bo'ylari ham, sifatlari ham. Agarda juplab olaman deganlarga xohlasa yana ham arzonroq qilib beriladi. Ha, arzonroq qilib beramiz. Arzonroq qilib beriladi ikkalasiga. Ikkalasi ham Qirg'izistondan kelgan sigirlar. Kuchlilar ekan lekin. Mana mallarni sog'ishni boshladik. İkta soldu. Yaxşı gəlir napollar uniki. Mən görürəsən suquşları, uzaqdan görünüşləri, sifəti hamı yox yerdə ekan bunu ham. Görürsüzlər. Quyaşdan ham yarıq görünür bunu. Çıxalı. Alo qoşuq qoşuqlar da olasa ikinci sigirimizi ham, soluşları ham, napolları ham, yuvaşlığı ham joyda. Endi bu molla toğrusu beğamlı ota ham yuvaşlığı zor bo'ladi. Beğam jonovar. Xarakteri zor bo'ladi bu mollarning xarakterli. Yuvaşlığı ham zor. Aloqa chiqarasizlar, xohlasa arzon qilib beriladi, kelishiladi. Malla shved olaman deganlarga bolasi ham chiroqli, o'zi ham chiroqli ekan. Ikkinchi sigirimiz ham mana xohlasa bo'ldik. Bu ham sutni ko'tarishlar yaxshi berib qo'ydi. Jonivorda quyuqligi ham mashta ko'rinayaptiki, o'ta ham chiroqli. Quyuqligi ham zo'r ekan jonivor. Aloqa chiqarasizlar, ikkinchi malla sigirimiz yuvoshligi to'g'risi ashi-ashi turish. Qanday boshlangan bo'lsa, ash turishda turdi jonivor. Umuman oyog'ini. Yo, oyog'ini sinab ham ko'rib ham olaveradi. Oyog'i umuman qimlatmadi jonivor, ko'rsatayman. Sarg'a jonivor. Kuchli ekan qo'yuvlik, o'ta ham qo'yuvlik. Qo'shat ekan qo'yuvlik. Ha. Yarmi qaymoq deydi-ku mana shu. Ha, shu haqiqatali. Ja 1 litr bermasang, ikkinchi qaymoq beradigan yo'qshayapti. Beradi. Beradigan yo'qshayapti, mana shu. Uni ustiga ham sinab olaveradi. Molni usti qo'yuvligi ham zo'r ekan, keyin ko'zlar. Ha, ko'rsatib qo'ying. Nariga jetcha. U ham bizni mol, bu ham bizni mol-u. Lekin mana boshqacha ekan. Aloqa chiqarasizlar, mana shved ishqozlarga bolani zo'r baqadigan shirasi paqirdi shunday. Tapishib qoldi, jon.
Doğalasa nabat endi 3 boshlik. 3 boshligini olaman deganlarga, doğalasa 4 oylik. Aniq 4 oyga to'lgan-a? 4 oyga to'lgan. 5-chi oyga qarab ketyapti deydilar. Bunaqalar ko'proq to'g'risi, doğalasa yaqin. Bolasi lekin dadil. To'g'risi. Bolasi yaxshi qachon? 90lik 779 79 97. 33lik 799 79 97 yalog'och Navbat endi mana 3 boshlikka, uni ham yuvoshini ko'rib qo'ysak, jonivorni. Napollari. Bular go'ra napollari. Ha. Men yakka xolos mana. Hmm, to'g'rimi? Xo'p, beryapman xolos mana. Akam sovush bilmaganligi. Sovush bilmaganligi iltimos qilib, shoh-shohimda nag'lanyapti, lekin oldi. Ustalari, napollari zo'r ekan, ko'rinishi yaxshi. Bolasi ham dadalardan olaman deganlarga, napollari ham ko'rsatsizlar, yaxshigina chiqyapti. Ko'rinishi ham chiroyli. Oldi ko'rib tursa ham zo'r, yo'g'on bo'lar ekan bu. Hala qochib qolsa, endi buni ham ozgina uzittiramiz borini. Sog'lishlarni ko'rsatamiz oxirida. Nihoyasi mana bo'ldik desak ham bo'laveradi. Sog'lishlarni. Bo'lan tortib ketdi o'rgan. Bo'ldi. Bolasi yaxshi bo'ldi. Mana asosiy yuvoshligi, yuvosh ekan, gap yo'q ekan. Ustun. Katta emib yurgan emib o'radi. Bo'ladi. U qancha bo'lsa ko'taraveradi. Mamoda qo'yib beraman deganlarga yana shunaqa qo'yib ishlamay bo'laveradi. Xo'sh, mana ustlarni ko'rib qo'yibdi hammasini yo'qman degan. Xo'sh, mana hozirgi sog'ilgan uch boshlikdiki, o'rtadagi Xo'sh, bu hali qoraniki, narigi, manlaniki. Sog'lishlari napollarni ko'rdik, aloqa ochib qo'yasizlar, xudo xolasi arzon qilib ber. Qorani salqinga o'tib qo'ydik, o'tib turibdi u ham, lekin salqinda turibdi. Arzon qilib. Yo'lda qilib, ha? Telefon qilishyorsin. Kelishtirib. Xudo xolasi, 5 kas. Obunachilaringiz xafa qilmasin. Xudo xolasi, olaman degan chorvoch qo'yasizlarga yo'lida, kerak bo'lsa bozordan ham arzon olaman deganlarga, xudo xolasi arzon qilib beriladi, telefon qila olasizlar. 90lik 779 79 97, 33lik 799 79 97 telefon qila olasizlar yoki Telegram WhatsApp yozaman deganlarga tepadagi nomerga yozsanglar, xudo xolasa javob beradilar. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga, tushunganlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Hammalarni chog'langan Alloh baraka bersin. Tanlagan sizlaringiz 5 kas yetib borsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat Ahmad aka sizga. 5 kas yetib keldi. Bemalol tanlagan sizlaringizga kelishgan pulni tashlab olasizlar. Xudo xolasa uzoqqa bo'lsa ham iloji bor, jonat o'rashdi. Shu kelsalaring ularga aniq xudo xolasa tanlagan sizlaringiz boradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Doim shunaqa sizga olaman deganlarga tavsiya qilib qo'ysam yoki keyinroq kelib beriladigan bo'ladi. Telefon qilib arzon qilib olasiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.